تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، بدأت حق ذلك درس مزدوم الترامس خب بزود كان درس مزدى بدأت يحشي يوم أنجب بولنا دم يوم مسألة سيكرش كان ذلك خب بو مسألة دا علماء لار إكخل فكر بلدرش كان ذلك بعض علماء لار دين دا بدأت يحشي يوم يوق ديش كان بوسا أير من الرئيسة دين داك بدأت كي قبل نادا بدأت حسنة بدأت سيئة بدأت نياخشي أمانو بار ديش هذا دب أيتك و حرب التاسنة دليل لارغت وقتا بوت كان بولدك و سوزمز دا آخر دا بوت كان درس دا أيتك كي بو إك طائفة علماء لاردان كايس برن سوزو كشتراق دين داك بدأت كي قبل ميدا هما بدأت زلالة تيغن لان سوزو كشتراق ديدك اند دين داك بدأت كي قبل نادا ديغن لارنا حرب دليل لغا الله دا تخت بوت سيك جواب بيرب. خب ularning birinchi dalili man sanna fil islam sunnatan hasana, kim islomda yaxshi bir ishga asos solsa unga uni ajri bo'ladi va undan keyingilarni ajri bo'ladi deyilgan hadis. Imom Muslim rivoyat qilgan hadis Jarir ibn Abdullah radhiyallohu anhu dan kelgan. Xo'p, mana shu hadisni ular nima deyishadi? Man sanna fil islam sunnatan hasana deb turib mana İslam'da yaxşı bir işki asas sosa degani, yaxşı bidat payda qısa degani deyib tushunishdi. Yaxşı bidat qılsa, payda qısa deyib tushunishdi. Demek bu bilan kullu bidatin dalal hadisini jamlaydigan bo'lsak, nima qilishimiz kerak? İkinci hadis bilan avvalgi hadisni xoslashimizga to'g'ri keladi deyishadi. Bu daliliga javob shuki, avvalambor aytiladiki, birinchi javobimiz shuki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam man sanna fil islam sunnatan hasana, kim yaxshi bir ishga asos solsa deb turib sunnat kalimasini ishlatdi. Man ibtada bid'atan hasana demadilar. Kim yaxshi bid'at paydo qilsa deb turib bid'at so'zi ishlatilmadi. Bu birinchidan. Nega bid'at paydo qilsa deb tafsir qilinyapti? Bid'at so'zi ishlatilmadi deymiz. Bu birinchidan. Ikkinchidan hadisni sababiga qaraydigan bo'lsak, ma'nosini qaysi ma'noda zikr qilinganini tushunib olamiz. Dinda yangi bir amal paydo qilish nazarda tutilyaptimi yo dindagi bor bo'lgan amalni qilish nazarda tutilyaptimi? Buni hadis qaysi sabab bilan aytilganligini yoki qaysi sababga ko'ra vorid bo'lganligini bilsak, bu yanada ayon bo'ladi. Hozir endi Imom Muslimdagi hadisni lafziga to'liq murojaat qilamiz. Hadisni to'liq o'qiyman. Arabchasini o'qib o'tirmayman. Munzir ibn Jarir otasi radhiyallohu anhudan rivoyat qiladi, ya'ni Jarir ibn Abdullahdan rivoyat qilinyapti. Aytadilarki, kunning avvalida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzurlarida edik. U zotning huzurlariga yalang oyoq, yalang'och namiralarini yoki abolarini kesib izor qilib olgan, qilichlar osib olgan odamlar kelishdi. Ularning ko'pchiligi, balki hammasi Muzar qabilasidan edi. Ularning ahvolini ko'rib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yuzlari o'zgarib ketdi. Uylariga kirib ketdilar, keyin chiqib Bilolga buyurdilar. U azon va iqoma aytdi, keyin namoz o'qidilar, so'ng xutba qilib, "Hoy odamlar, sizlarni bir jondan yaratgan albatta Alloh ustingizda kuzatib turuvchi zotdir" degan oyatni o'qiydi, ya'ni qisqartirib ketilgan bu yerda hamda hashrdagi Allohga taqvo qilinglar, har bir jon erta uchun nima taqdim qilgani, nima taqdim qilganiga bir nazar solsin, Allohga taqvo qilinglar oyatini o'qiydilar. Keyin shunday dedilar. Kishi dinoridan, dirhamidan, kiyimidan, bir sog'ina bug'doydan, hatto yarimta xurmo bo'lsa ham dedilar, sadaqa qilsin dedilar. Qani sadaqaga chorladilar. Ya'ni boyagi sahobalar bilan o'tirgan paytda kambag'allik asorati ko'rilgan qavm keladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularning holatini ko'rib, uyga kirib ketib, qaytib kirib, xutba aytib, boyagi oyatlarni taqvo qilishga bo'lgan oyatlarni o'qib turib, keyin nima dedilar? Har bir kishi o'zini dinoridan, dirhamidan, kiyimidan bir sog'ina bug'doy bo'lsa ham, nima hatto yarimta xurmo, hech narsasi bo'lmagan odam yarimta xurmo bo'lsa ham nima qilsin, sadaqa qilsin deb boyagilarga sadaqa qilishga targ'ib qiladi sahobalarni. Hadis davomida keladiki, shunda ansoriylardan biri kaftiga sig'may qolayozgan, yo'q, sig'may turgan bir hamyon olib keldi. Ya'ni kaftiga
sig'may turgan bir hamyonni olib kelib, keyin odamlar olib keldi deyapti. Kelib boyagi kambag'allarga beradi. Keyin odamlar birin-ketin kela boshlashdi. Qolganlar ham o'zidagi bor narsani olib kela boshladi. Hatto ikki uyum yegulik va kiyim-kechak to'planganini ko'rdim dedi. Ikki uyum bo'lib to'planib ketdi. Shu o'rtaga tushgan ihsonlar, sadaqalar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yuzlari oltindek yaraqlab ketdi. Keyin u zot nima dedilar? Mana bu endi shu yerda hadis aytiladi. Mana shu yuqoridagi hadis kim islomda bir yaxshi ishni yo'lga qo'ysa, yoki boyaga aytganimizda yaxshi bir ishga asos solsa, unga o'shaning ajri hamda o'zidan keyin uni qilganlarning ajri bo'ladi. Va ularning ajrlaridan hech narsa kamaymaydi. Kim islomda bir yomon ishni yo'lga qo'ysa, unga o'shaning gunohi hamda o'zidan keyin uni qilganlarning gunohi bo'ladi va ularning gunohlaridan hech narsa kamaymaydi deb bu hadisni, demak, sababiga qarasak, qaysi amalga nisbatan aytilgan? Ya'ni kim bir yaxshi ishga asos solsa deb kimga aytdi buni? Birinchi bo'lib kelib sadaqa qilgan odamga. Ya'ni sahobalardan birinchi kelib sadaqa qilgan odamni ko'rib, qolganlar ham kelib sadaqa qilishdi. Shu paytda kim islomda yaxshi bir ishga asos solsa degan so'z mana shu hodisadan keyin aytilyapti. Demak, bu sahoba qilgan amal dinda paydo qilingan bid'atmidi? Yo'q. Yo sadaqa dinda bor amalmi? Bor. Dinda bor amal. Faqat shu qavmni ichida birinchi u boshlab berdi. Keyin qolganlar bunga ergashdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam demak, yaxshi ishga asos solgan odamga ajri bo'ladi, unga ergashganlarning ham ajri bo'ladi dedi. Tushunalgan? Demak, e'tibor bering, hadisni sababi bilan bog'lasangiz, ma'nosini tushunib olamiz. Bu yerda bir yangi amal paydo qilingani yo'q aslo. Dinda yo'q bo'lgan bid'at amal paydo qilgan sadaqa berish dinda bor amal. Tushunalgan? Endi agar unday desangiz, ular yana e'tiroz bildiradi. Ya'ni bid'at hasana bor deganlar e'tiroz bildiradi. Aytishadiki, unda sizlar hadisni sababiga cheklab qo'yibsizlar. Al-ibratu bi'umumi lafzi la bi-khususi sababi degan qoida bor. Usuliy qoidaga ko'ra aslida lafzni umumiy e'tiborga olinadi. Sababni xosligi emas deyshadi. Ya'ni nega sizlar sababga cheklab qo'yibsizlar? Mayli sadaqa haqida kelgan bo'lsa ham, lekin kim dinda yoki islomda bir yaxshi ishga asos solsa deyildi. Hadisni umumi, mana bu jumlani umumini biz e'tiborga olamiz, sababni xosligini emas. Demak, baribir yaxshi bidat qilsa bo'laveradi degan ma'no kelib chiqadi deyshadi. Lekin bunga javob shuki, biz kim islomda bir yaxshi ishga asos solsa deb hadisni sharhlagan paytimizda nima qilmayapmiz? Sababiga cheklamayapmiz. Balki o'sha sabab vurudul hadis, hadisni vorid bo'lish sababiga bog'lab turib tushunyapmiz ma'nosini. Xuddi ba'zi oyatlarning ma'nosini, sababi nuzulini bilsangizgina tushunasiz. Usiz tushunmaysiz. Hozir biz bu yerda sababga bog'lash emas bu. Sababga bog'lab turib ma'nosini bilib olish. Lekin hukm om deymiz. Shuning uchun faqat sadaqa qilgan odamga taalluqli emas deymiz. Masalan deylik. Mabodo bir jamiyatda aytaylik, mutlaqo hijob kiyadigan ayol yo'q deylik. Hijob kiyadigan ayol yo'q. Bir ayol hijob kiyib boshlab berdi. Qolganlar keyin shunga ergashdi. Hadisga tushadimi desa tushadi deymiz. Bitta sadaqaga cheklamayapmiz deymiz. Yoki ma'lum bir jamiyatda masalan, soqol qo'ygan hech kim yo'q edi. Kimdir kelib, shu aziyatlarga qaramasdan soqol qo'ydi. Qolganlar keyin unga ergashib soqol qo'ya boshladi. Hadisga tushadi deymiz. Demak, biz sadaqaga cheklayotgan yo'qmiz. Biz faqat hadisning ma'nosini nimaga bog'lab tushunishimiz kerak? Sababiga bog'lab ma'nosini tushunishimiz kerak. Shunda kulli bid'atin dalolah hadisiga ham zid bo'lmaydi bu. Tushunarlimi? Bu shubhaga javob shu, ya'ni biz sababga bog'layotgan yo'qmiz deyiladi. Endi yana bitta e'tiroz bildirishadi. Xulosa qilib aytganda, unda hadisning ma'nosi nima deyilsa, yo masalan, dinda bir yaxshi ishga asos solsa deganimiz, dinda bor bo'lgan bir amalni boshlab bersa degani, hadisda tushunganimizdek, bu bitta ehtimol. Ikkinchi ehtimoli, dinda yo'q bo'lib ketgan islomdagi sunnatni tiriltirsa degan ma'noni tushunish mumkin. Man sanna fil islomi sunnatan hasana, kim islomda yaxshi bir ishga asos solsa degani, isdan chiqib ketgan, odamlar amal qilmay qo'ygan sunnatni tiriltirib, shuni amal qila boshlasa, shu sunnatga amal qilinganda ajr beriladi va unga ergashganlarga ham ajr beriladi deb tafsir qilamiz. Shu ikki xil ehtimol bor. Ya'ni yo'q amalni paydo qilsa degani emas. Dindagi bor amalni bir jamiyatda boshlab bersa yoki ishdan chiqib ketgan bir sunnatni tiriltirsa degan ma'no deymiz. Shu ma'no nazarda tutilgan deymiz. Ular aytadiki, agar bunday qilib sharhlasanglar hadisni deydi.
Onda hadis devamını nima deb sharhlaysizlar dedi. Man sanna fil islami sunnatan sayya. Kim islomda yomon ishga asos solsa deganni agar hadisni avvali bilan bir xil tafsir qilsak, go'yoki islomda yomon sunnat boru, kim shuni tiriltirsa unga gunoh bo'ladi. O'sha amalni gunoh bo'ladi, undan keyingilarni gunoh bo'ladi degan ma'no kelib chiqadi. Bu fosit ma'no-ku dedi. Dinda sunnat bo'lishi mumkinmi dedi? Islomda yomon sunnat bo'lishi mumkinmi? Uni kim tiriltirsa unga gunoh bo'ladi. Boshdan bosh o'zi yomon sunnat yo'q-ku. Agar hadisda avvalini unday tafsir qilsanglar, keyingisini ham shunday tafsir qilishingiz kerak. Bu ma'no esa botil dedi. Lekin bunga javob shuki, hadisni ikkinchi qismi nima ma'nosi shundayki, kim yomon ishga asos solsa islomda degani shu gunoh ishlarini qilsa degan ma'no bor. Bu bir. Ikkinchidan undan ham ko'ra yaqinroq ma'no kim dinda bid'at paydo qilsa degani. Ya'ni bu hadis qaytaga ularni ziyoniga hujjat deymiz. Kim dinda bid'at paydo qilsa degan ma'no. Imom Shotibiy rahimahulloh shu ma'noni berganlar hadisga. Nimaga deysizmi? Chunki dinda bid'at paydo qilgan odam amalini dinga nisbat beradimi? Ha, demak bu yerdagi man sanna fil islami sunnatan sayyi'a degani shu islomda yomon ishga asos solib, chunki paydo qilgan amalini islomga nisbat beryapti. Islomda o'zi yomon sunnat yo'q, lekin u paydo qilib turib islomga nisbat beryapti buni. Demak, mana shu bid'atni paydo qilgan odamni gunohi bo'ladi unga va unga ergashganlarni ham gunohi bo'ladi degani. Tushunalgan, demak hadisni bular avvalini o'zi aslida hujjat qilmoqchi bo'lib ikkiga bo'linadi demoqchi edi. Aslida hadis davomi ularni ziyoniga hujjat. Ularni ziyoniga hujjat. Qaray Shotibiy rahimahulloh aytadilarki, tabqa sunnatu sayyatu munazzalatan alal ma'asi allati thabata bish-shar'i kaunaha ma'asi. Yo bu yerdagi yomon sunnatdan maqsad shariatda sobit bo'lgan ma'siyat ishlar nazarda tutilgan va alal bid'i va bid'atlar nazarda tutilgan deymiz, li'annahu qad thabata zammuha va nahyu anha. Chunki bid'atlardan shariatda qaytarilgan deydi. Endi mana bu hadisni biz yuqorida aytib o'tilgan ma'noda sharhlash, ya'ni o'zimiz yonimizdan olib kelgan bir ma'no emas, o'ylab topgan ma'no emas, balki olimlarning bergan sharhi. Xo'p, ular Imom Navoiyning so'zini olib kelib, mana kulli bid'atin hadisini man sanna fil islami sunnatan hasan hadis xoslayapti desa, Imom Navoiydan oldin o'tgan olimlar Imom Navoiyning sharhiga zid bo'lgan boshqa nima sharhni berishgan. Ya'ni Imom Navoiydan ko'ra oldinroq o'tgan buyuk olimlar boshqacharoq tafsirlashgan. Mana hozir shulardan misol keltiramiz. Ibn Abdul Barr rahimahulloh nechinchi yil o'tgan? 463-yil. 463-yil o'tgan. Ya'ni Imom Navoiydan oldin o'tgan olimlardan Ibn Abdul Barr rahimahulloh Tamhid kitobida Jarir ibn Abdullahning hadisini zikr qiladi. Yuqoridagi man sanna fil islami sunnatan hasana hadisini zikr qiladi. Va undan keyin qaysi rivoyatni zikr qiladi? Qarang, mana bu hadisni zikr qiladi. Man ahya sunnatan min sunnati qad umitat ba'di. Kim mendan keyin unutilib ketgan bir sunnatni tiriltirsa o'lib ketgan degani, ya'ni unutib ketilgan, amal qilinmay qolgan bir sunnatni tiriltirsa, fa inna lahu min al-ajri misla ajri man amila biha min an-nas deyapti. Unga shu mana shu tiriltirgan sunnatga kim amal qilsa, o'shalarning ajricha ajr bo'ladi. Ya'ni faqat o'ziga ajr bo'lmaydi, balki unga ergashganlarga ham ajr bo'ladi. Keyin davomida la yanqus zalika min ujurihim, bu ularning ajridan biror narsa kamaytirib qo'ymaydi. Va man ibtada bid'atan, kim endi bir bid'atni paydo qilsa, la yardoha Alloh va rasuluhu, Alloh va rasuli rozi bo'lmaydigan bid'atni paydo qilsa, fa inna alayhi misla ismi man amila biha min an-nas, shu bid'atga ergashganlarning hammasini gunohi bo'ladi unga. La yanqus zalika min athami an-nas shay'a, odamlarning o'zini ergashganlarning o'zini gunohidan ham biror narsa kamaymaydi. Demak, e'tibor bering. Ikkita hadis yonma-yon keltiryapti. Man sanna fil islami sunna hasana bilan qaysi rivoyatni? Man ahya sunnatan min sunnati qad umitat ba'di. Mendan keyin unutilgan sunnatni tiriltirsa deb degan nima lafzni olib kelyapti. Ikkala hadisni yonma-yon zikr qilib, ortidan Ibn Abdul Barr nima dedilar? Qala Abu Umar, Abu Umar Ibn Abdul Barr o'zlari. Hadis hada al-bab ablagh shay'in fi fada'il ta'lim al-ilm al-yawm wa ad-du'a ilayhi wa ila jami'i subul al-birr wal-khayr li anna al-mayyit minha kathir jiddan. Mana bu hadis deyapti. Bu bobda zikr qilingan bu hadislar deyapti. Ilm ta'lim berish bugungi kunimizda deyapti Ibn Abdul Barr. Ilm ta'lim berish, unga da'vat qilish, balki har qanday yaxshi
yo'llarni hammasiga da'vat qilishga targ'ib qiluvchi eng muhim hadislardan deb turib, chunki mayyit minha kathirun jiddan, unutilgan sunnatlar juda ham ko'p hozirgi kunimizda deyapti. Demak, hadisni nima deb tushundi Ibn Abdulbar? Boshqa rivoyat bilan yonma-yon keltirib, kim islomda bir yaxshilikka asos solsa degani, o'sha esdan chiqib ketgan sunnatlarni tiriltirsa deb tushunyapti. Va bunga dalolat qiladigan boshqa rivoyatni ham keltiryapti. Xo'p, yana bir naql keltiramiz. Ibn Abdulbardan oldin roh o'tgan Al-Lalakai rahimahulloh Sharh as-Sunna kitobida 418-yil vafot etgan Al-Lalakai. Sizlarda bo'lmasa kerak bu asar. Al-Lalakai 418-yil vafot etgan Sharh as-Sunna kitobida aytadilarki, quyidagi bobni keltiradi. Siyaqu ma'ruya fi thawabi man hafiza as-sunnata va man ahyaha va da'a ilayha. Rasulullohning sunnatini yodlab, uni tiriltirib, unga da'vat qilganlarni fazilati haqidagi, unga beriladigan savob haqidagi bob deb sarloha qo'yadi. Va shu bobni ostida Jarir ibn Abdullahdan kelgan hadisni man sanna fil islomi sunna hasana hadisini keltiradi. Demak, yangi bid'at paydo qilsa emas, Rasulullohning sunnatini yodlab, tiriltirib da'vat qilsa degani deyapti. Demak, bu yerda ham Al-Lalakaini ham fahmi nima deb tushundi hadisni, yangi bid'at paydo qilsa deb tushunmadi. Ibn al-Jawziy rahimahulloh Kashful Mushkil kitobida aytadiki, Kashful Mushkil min ahadisi sahihayn, bu kitob shu Imom Buxoriy va Muslimni hadislarini jamlab turib, faqat tushunish qiyinroq bo'lgan hadislarni o'zini tafsir sharhlaganlar. Chigallik bo'lishi mumkin bo'lgan hadislarni tanlab nima qilganlar, sharhlaganlar. Shu kitobida aytadiki, "Man sanna fil islomi sunnatan hasana" degan Rasulullohning so'zlarini ma'nosi shuki, "Fa'ala fi'lan jamilan faqtudiya bihi" deyapti qarang. Bir yaxshi ishni qilib, unga ergashilsa degani deyapti. Demak, bir bid'at paydo qilsa demadi. Yaxshi ishni qilsa, abi buni yaxshiligini qayerdan bilamiz? Shariatga muvofiq bo'lishi bilan bu. Shariatga muvofiq bo'lsa, uni aslo bid'at demaymiz dedik. Va kazalika idza fa'ala fi'lan qabihan. Hadis davomi nima deyapti? Kim bir yomon ishni qilsa, o'sha ma'siyatmi, bid'atmi, kim yomon bir ishni qilsa, faqtudiya bihi va unga ergashilsa, unga shuni gunohi bo'ladi. Deyilyapti, falyajtahid al-insanu fi fi'li al-khayri yalhaquhu thawabuhu ba'da mawtihi. Shunday ekan, inson doim yaxshi ishlarni qilishga ijtihod bo'lsin, ijtihodli bo'lsin, ijtihod qilsin. Chunki o'limidan keyin ham savobi borib turadi. Va yahzar min fi'li sharrin yudrikuhu ismuhu ba'da talafihi deyapti. Xuddi shunday yomonlik qilishdan ham ogoh bo'lsin, ehtiyot bo'lsin, chunki o'lgandan keyin ham agar bir yomon ishga asos solib ketgan bo'lsa, uni gunohi borib turadi. Ibn al-Jawziy ham yaxshi bid'at paydo qilsa deb tushunmadi. Bir yaxshi ishni qilsa, unga ergashilsa dedi. Hadis davomini yomon bir ishni qilib, ya'ni gunoh ishni qilib, kim unga ergashilsa deb tushunyapti. Oxirgi nima? Naql Imom Zahabiy rahimahullohning Tamassuk bis-Sunan va tahzir min al-bid'a kitobida aytadilarki, ليس المراد بقوله من سن سنة أنه يبتدع عبادة أو قولا لم يأذن الله به ديت يتور بيرين إسلام دي عشان إشكا أساس صلصة ديجانا الله إذن بير مجان إبادتنا الله إذن بير مجان سوزنا ويلا بتبسا بيدا قصة ديجانا ماس ديابت يعني شو بدأت بيدا قصة ديجانا ماس يعش إشكا أساس صلصة ديجانا قندي شو نامز دسا تبتكي ومن السنة الحسنة ما فعله عمر بن عبد العزيز من رد المظالم وأخذه من الأمراء أموالا ديابت sunna hasanaga kiradi. O'sha hadisdagi kim yaxshi ishga asos solsa degan jumlani ostiga kiradi. Masalan, Umar ibn Abdul Aziz qilgan ishlari. Zulm ko'rganlarning haqqini olib berdi, haqlarini olib berdi. Mana shu yo'llar go'yoki boshqa xalifalar o'zidan keyingi xalifalar qilmagan ishlarni qildi. Shunga asos soldi go'yoki. Mana shu ma'no tushuniladi. Va mina sunnati sayya ma fa'alahu al-hajjaj min ayman al-bay'ati va jur'atihi ala ad-dima bi mujarrad shubhatin fa inna ahdatha umuran qabiha. Yomon sunna, yomon ishga asos solsa degani hadis davomi. Masalan, hajjojni qilgan ishlari misol bo'ladi, deyapti. Ozgina shubha bilan qatl qilaverardi odamlarni, deyapti. Go'yoki mana shu yomon ishga asos solib ketdi. Endi kim shunga ergashib, ozgina bir shubha bilan odamlarni o'ldirsa, gunohi o'sha hajjojga ham borib turadi, deyapti. Shu ma'noda tushuntiryapti. Demak, Imom Zahabiy ham buni ochiq yaxshi bidat paydo qilsa deb tushunmayapti. Xo'p, endi aytilsa-ki, xo'p, bu ba'zi ulamolarning so'zi bo'lsa, endi shuni muqobilida boshqa ulamolar buni boshqacha tafsirlashgan-ku desa, masalan, Imom Navaviy rahimahulloh "Osha kulla muhdasatin bid'a" hadisini xoslaydi. "Man sanna fil islomi sunnatan hasana" hadisi har bir bid'at zalolat degan hadisni xoslaydi deb aytganlar, mana Imom Muslimni yozgan sharhlarida shu gapni aytganlar.
va Mulla Ali Qori Mirqotul Mafatih kitobida nima deganlar? Kulla bid'atin dalala deganda ay kulla bid'atin sayyi'a. Har bir yomon bid'at zalolat deymiz. Lekin yaxshisi bor, bu istisno demoqchi bo'lgan. To'g'ri, mana bunday tafsir qilganlar bor. Lekin biz keltirgan ulamolarning aksari Imom Navaviydan, Imom Mulla Ali Qoriydan ancha oldin o'tgan olimlar tafsiri. Lekin Imom Navaviy rahimahulloh, Imom Mulla Ali Qoriyni aytgan sharhi noto'g'ri deymiz. Ya'ni xosla bo'lmaydi. Hadisni umumini xosla bo'lmaydi. Chunki boshdan bosh shar'iy ma'noda ma'noni nazarda tutganlar Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Lekin mana bu tafsir zaifligini nima quvvatlaydi? Avvalgi olimlarni Imom Ibn Abdul Barr, Ibn al-Jawziy rahimahulloh, Imom Zahabi shularni aytgan sharhi yoki tafsiri to'g'riroq ekanligini ikkita dalil keltiramiz. Birinchidan aytamizki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'zlari, xitoblari, umuman shariatda kelgan xitobdagi asl ma'no, haqiqiy ma'no shar'iy, ya'ni haqiqo shar'iyani bilan tafsir qilishimizmi yoki haqiqo lug'aviyami? Haqiqo shar'iyya bilan tafsir qilish. Ya'ni boshqacha ibora bilan aytganda, bir kalima ham shar'iy ma'nosi bo'lsa, ham lug'aviy ma'nosi bo'lsa, shariat tilida kelgan paytda, Qur'on sunnatda kelgan paytda, birinchi kimni qaysi ma'noni berishimiz to'g'riroq? Shar'iy ma'noni berishimiz to'g'riroq. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shar'iy ma'nodagi bid'atni nazarda tutgan deymiz. Ya'ni xoslamoqchi bo'lganlar buni lug'aviy ma'noda tushunib olib turib, lug'aviy ma'nodagi bid'at hammasi yomon bo'lmaydi-ku deb turib, xoslashga muhtoj bo'ladi. Biz aytamiz, boshdan bosh shar'iy ma'nodagi bid'at nazarda tutilgan deymiz. Bu birinchidan deymiz. Ikkinchidan, buni xoslab bo'lmaslikka hadisni o'zida boshqa rivoyatlarda dalil bor. U qaysi dalil dedik? Yuqorida aytib o'tganimizdek, Imom Zahabiy ishora qilganlar bunga. Imom Zahabiy ishora qilganlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ishlarning eng yomoni yangi paydo qilingani. Yangi paydo qilingan narsa bid'at, har bir bid'at zalolat, har bir zalolat uzoqda deyildi. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ishlarning eng yomoni deb hukm qilgandan keyin uni yaxshisi bor deb uni xoslashni hojat qolmaydi endi. Shuning uchun Zahabiyni so'ziga qaranglar, nima dedi? Zahabiy at-tamassuk bis-sunnah va tahzir min al-bid'a kitobida aytadilarki, kullu bid'atin dalalah hadisi laysa al-murod kullu ma summiya fil lug'ati bid'a. Lug'at jihatidan bid'at deb nomlanadigan har qanday narsa nazarda tutilmagan. Va yuwaddihuhu qawluhu, buni nima quvvatlaydi yoki nima oydinlashtiradi? Sharrul umur muhdathatuha so'zi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam ishlarning eng yomoni yangi paydo qilingani dedi. Fakilahuma fil urfi sara lima yudam. Demak, muhdath kalimasi yoki bid'at kalimasi, bu ikkala kalima shariatda faqat qoralangan ma'noda ishlatiladi. Hech qachon yaxshisi bor deyilmaydi shariatda ishlatilganda. Keyingi nimaga to'xtaymiz? Ularning ikkinchi dalili. Ularning ikkinchi dalili nima edi? Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadis deyishdi. ما رأى المسلمون حسنا فهو عند الله حسن وما رأوه سيئا فهو عند الله سيء. musulmonlar qaysi bir amalni yaxshi sanassa, demak u amal Alloh nazarida ham yaxshi. Musulmonlar qaysi amalni yomon deb bilsa, Alloh nazarida ham yomon ekan degan asarni dalil qilishdi. Demak musulmonlar bir amalni yaxshi sanassa degani, bu yerda o'sha bir bid'at paydo qilsa, bir bid'at paydo qilib shuni hammasi yaxshi deb sanassa, demak bu Alloh nazarida ham yaxshi ekan deyilyapti. Bu bid'at hasana borligiga yoki joizligiga dalil deyishadi. Bunga javob avvalambor, bu dalilga javob, birinchidan bu hadis emas. Hadis emas. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga nisbat berilishi tarix Bag'dodda kelgan xatib rahimahulloh tarix Bag'dod kitobida hadis deb rivoyat qilgan, lekin hadis emas deyishadi ulamolar. Hadis ekanligi bu zaif. Ikkinchidan, bu Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu o'zlarining so'zlari deymiz. Xo'p, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'zlari emas ekan, Ibn Mas'udning so'zlari bo'lsa ham, nima bo'lsa ham o'sha sahobiyning so'zi desa, sahobiyning so'zi hujjat deysa, nima deb javob beramiz? Aytiladiki, avvalambor, sahobiyning so'zi agar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'ziga qarshi chiqsa, hujjat hisoblanmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kullu bid'atin dalalah deyapti. Mabodo bu asar shu bid'at hasanaga dalolat qilyapti desak endi bu. Bu sahobiyning so'zi bo'ladi. Sahobiyning so'zi bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'zi zid kelib turgan paytda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'zlari muqaddam qilinadi. Bu birinchidan. Ikkinchi javob kuchliroq. Ikkinchi javob shuki, aytiladi boshdan bosh bu hadisdan maqsad yoki bu asardan maqsad bid'at paydo qilish emas. Balki bu asardan maqsad ulamolarning ijmosi.
Yani ulamalar, yani ma ra'ahu al-muslimun hasanan. Musulmanların hamısı, barçası bitti amalini yaxşı deyib bilgen bolsa, o Allah nazdı hem yaxşı. Yani bir amalini yaxşı deyib icma qilishgan bolsa, bilin ki Allah nazdı hem o yaxşı hisoblanadı. Nima gaya deyilsa? Çünkü hadislerde nima deyildi? La teştemi ümmeti ala dalale. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ümmetim hiç kaçan zararlatki cemlenmeydi. Adam ki hamısı bir ağızdan yaxşı deyibdi mi, o Allah nazdı da yaxşı deyigene. Hamasi bir og'izdan bir amalni yomon deyapti mi, Alloh nazdida ham u yomon hisoblanadi. Chunki ummat zarolatga jamlanmaydi agar mana shu gap xato bo'lganda. Ularni aytgan gap xato bo'lganda, hammasi jamlanishi mumkin emas edi. Demak, bundan maqsad ijmo deyishadi. Agar ijmo nazarda tutilgan desak, bo'ldi, aslo bidat hasanaga dalolat qilyapti degan ma'no qolmaydi. Bu aytganimizdek o'zimizni so'zimiz emas, olimlarning so'zidan naql keltiramiz. Izz ibn Abdussalom rahimahulloh Fatawul Izz كتاب ده فتاوى العز بن عبد السلام كتاب ده قرغ كنش بيت دائتا دكي إن صح الحديث فالمراد بالمسلمين أهل الإجماع أجر حديثنا صحيح دي ديان بوسي جام وننام مخصات نما بننام نما كوز ده تطليان ديابتا إجماع أهل نظر ده تطليان يعني إجماع أهل بالناس اجا إجماع قصة يخشي ده بإجماع قلنسة بول الله نازده ده ويخشي ده يعني وبني أنا نما قوة ليد برقانش علماء لار أشبو أسرنا إجماع بابدا ذكر خليان كشف الأستار عن زوائد البزار كتاب ده مجمع الزوائد كتاب ده من أبو أسرنا شو إجماع بابدا ذكر خليان ابن كثير رحمه الله بداية والنهاية كتاب ده وأسرنا نمجا حجة خليان صحابة لار رسول الله صلى الله عليه وسلم دان كين أبو بكر رضي الله عنه خليفة قلب تعين قلش كإجماع قلش كان ولأن إجماع سيندي botil bo'lishi mumkin emas yoki noto'g'ri bo'lishi mumkin emas deb mana shu asarni keltirganlar. Demak, ulamolar buni ijmo deb tushunishgan. Bu asardan maqsad ijmo deyishgan. Ibn Qudama rahimahulloh Rawdatun Nadir kitobida al-xabaru dalilun ala anna al-ijma' hujja va la xilofa fihi. Bu xabar ijmoni hujjatligiga dalil deyapti. Yangi bir bidat paydo qilishga dalil demayapti. Tushunarlimi? Endi Yana bir cevap aytiladi ki, İbn Mesud radiyallahu anhu, bu üçüncü cevap, İbn Mesud radiyallahu anhu yukarıdaki sözü bilen dinde yangi payda kılışka targ'ib qilmoqchi bo'lmaganlar. Çünkü İbn Mesud radiyallahu anhu bid'atga karşı ekanliklari ma'ruf. Bu haqda bir qancha sözler rivoyat qilingan. Şu sözlerden bazılarını naql qilamiz. Aytganlar ki, iqtisodun fi sunnatin khayrun min ijtihadin fi bid'atin. Yani sunnatta, sunnatga muvafiq az amal qilish bid'atga ko'ra ko'p ijtihod qilib amal qilgandan ko'ra yaxshiroq deyapti. Ya'ni sunnatga muvofiq amal qiling, oz qilsangiz ham bid'at amalni ijtihod qilib ko'p qilgandan ko'ra yaxshiroq. Chunki qilgan bid'at amalingiz habata ketadi, sunnatga muvofiq qilgan amalingiz esa oz bo'lsa ham Alloh savobini beradi, ajrini beradi. Va yana aytganlarki, ayyuhan nas innakum satuhdithuna va yuhdath lakum. Ey insonlar, hali sizlar yangi bir bid'atlar paydo qilasizlar va sizlarga bid'at amallar paydo qilinadi. Fa iza ra'aytum muhdathatan fa alaykum bil amri al awwal. Agar yangi bir ish paydo qilinsa, doim avvalgi ishni mahkam ushlanglar. Avvalgi ish nima? Avvalgi din, ya'ni sahobalarning dinini mahkam ushlanglar. Degan zot bo'ladi Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu. Va yana ittabi'u atharana faqad kufitum, bizning asarimizda, bizning ortimizdan ergashinglar. Bo'ldi, sizlarga kifoya qilingan. Degan zot. Demak, mana shu so'zlarni aytgan zot Abdulloh ibn Mas'ud nima deyish mumkin emas. Ma'ruhul muslimun hasanan degan paytda kim yaxshi bir bid'at paydo qilsa deb turib bid'atga paydo qilishga targ'ib qilish mumkin emas deymiz. Xo'p, bu darsimizda mana shu dalillarga kifoyalanamiz. Keyingi darsimizda yana boshqa dalillarga javob beramiz inshaalloh. Subhanakallohumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح.